Alaykum, do'stlar. Biz hozir mana bu do'stim bilan 8-jahon urushini boshlaymiz. 8-jahon urushi bo'ladi hozir. 8-jahon urushida biz o'zimizga baza qurib, короче, Do'stlar, biza yana hozir творческий da o'zimizga kerakli narsalarni olamiz. Do'stlar, keyin 8-jahon urushi bu. Ketdik, man o'zimga narsa. Do'stlar, men o'zimga kerakli narsalarni Bo'ldi. olib oldim. Hop, mana bo'ldi. Главное меню, keyin hop, managa kirib, bu выживание qilamiz. Творческий qilib, всегда degan qo'yib, levelga kiramiz. Короче, 8-jahon urushi boshlandi. Ketdi, ketdi, do'stlar. Men qishlog'ini portlatib o'zini o'ldirishim kerak. Ketdi, tezroq, tezroq. Давай, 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 давай. Короче, men itlarim bor. Uni o'ldirishga yetadi, xotirjam qoldi. Seni ko'ryapman. Biz itlarim, короче, basseynga gazaman. Ух ты. Basseyn itlarim. Voy! Shaxta qursin. What the fuck? Dari meni quvlab yuribdi. O yo'q, do'stlar, do'stlar, yo'q. Suv, do'stlar. Короче, sendan chiqib ketamiz. Pokuni 11. Do'stlar, stream tugadi, короче, bo'ldi. Stream tugadi. Bu выживаниеda biz 8-jahon urushida yutdik. Oldingi mana Steve bilan o'ynaganimizda, meni ukam berdi Steve. U bilan o'ynaganimizda 2-jahon urushida men yutdim. Hozir ham yutdim. Har doim yutaman shekilli bu streamda hozir. Uni kuchukchalarni ham o'ldirib tashlashimiz kerak. Uni hech balos qilmaslik kerak. Давай, ketdi. U hali divani buzilmagan ekan. Do'stim kirgan, divanidan paydo bo'lasan. Hali uxlamagandimi? Mana shu yerga bitta qo'yib qo'yamiz. Chiqsang o'lasan. O'lmasamchi? O'lasan. Nimaga? Давай, kir. Do'stlar, stream tugadi. What the fuck? What the? What's up, nigger? Nimani bo'lsa? What's up? What's up? Kallang qursin. Laterimi? What's up? What's up? What's up? Qaysi qurilma bo'lsa? What's up? Galereyaga saqlandi. Короче, do'stlar, biz hamma joyni portlatib yo'q. Xo'p, hozir qanday chiqaman, yo'qmi yo'q? Senga bitta qo'y. Stream. Bu qishlog'ini o'ldirib tashlaymiz. Давай, ketdi. Bu stream tugadi.